unutsam o tamam, bulmasam o hesap top sırası de. Ötken sefer talep ergen kvarterini vakti kep kaldı gene. Sen benim ne yaş konuşumu yan bilmiysen, doğru mu? Ne yaş konuşumu yan bilmiysen? Şimdi yani bir de sırrı edip koyanan hatından sen yavaşına gel. Kaç on karısı cirk gibi yaparsınız, cahil kılarsınız? Arzı koyuş gerek, şun değil mi? Ha, Nazokat Khan? Ya, ya, buldu, buldu, buldu. Ya, siz uzun kolizle hemen işgeler diyor. Ha, ha. Ya, o kegen tekşir uçuları gözüm cevap verim, ha, ha. Ya, şimdi siz uzun, ha, oylanın fariştasısınız siz. Şunu için bir korga yetişmeydi, de. Ya, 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 zorsuz. Ya, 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 Mahmut Tazgin'e. Ha, ha. Ya, kolizge yok diyor, bu ne? Bolla bor ku, bolla qilib yurishadi. Ha, yo o'zingiz o'rindirmang. Ya bugun o'tsam o'taman, bo'lmasam o'zingiz hisob topshirasiz-da. Ha. Yo charchab qo'ymang, abetni joyida qilinglar. Ha. O'zingiz boshchisiz, bilasiz-ku. Ha, bollaga ham o'zingiz nima qilasiz. Xo'p, xo'p. Mayli, mayli, xo'p. Taniydi men bilan nima shunaqa chiroyli gaplashsiz. Nima deysan? Shini xil. Boshqalar bilan chiroyli gaplashasiz-ku? Sen arzimaysan bunaqa gapga, tushundingmi? Nima deganingiz arzimaysan? Arzimaysan, shu bo'ldi. Menga ortiqcha gap gapirma. Bor nima senga nima ish qotdingiz? Xotiningizman-ku, xotiningizga chiroyli gapirsangiz bo'lmaydimi? Qachon qarasa jirkib gapirasiz, jahl qilasiz. Arzib qo'yish kerak, tushundingmi? Ular begona-ku. Yaxshi gapga arzish kerak. Begona. Bular ishini juda chiroyli gaplashasiz. Bular juda ham chiroyli ishini qilib qo'yadi, tushundingmi? Senga o'xshamani lallayib yurmaydi, turishingda qara. Men sizga nima qildim? Qachon qarasa jahlingizni menga ko'rsatasiz, asabingizni buzasiz menga. Sen keyinchi, menga qara, ortiqcha gapirma menga. Tushundingmi? Uchastkaga ham ko'chamiz degandingiz. Qaysi uchastkaga ko'chasiz? Yangi olgan uchastkangizga. Siz ko'chmaysiz o'tga. Nimaga kim ko'chadi unda? Uni ishi bor uni. O'zi. Nima yoqmayaptimi shu? Bu ham ta'mirlash kerak. Nimani ta'mirlash kerak? Hammasi joyida bu. Ancha eskirib ketdi-ku. Hech qanaqa eskirgani yo'q. Mana yaqinda aboy dedim, mana men bu aboylarni qilib berdim. Uchastkaga kim ko'chadi bunda? Bunidagi ustalaringizni kir. Endi menga bersangiz, o'zim chiroyli qilib yuvib berardim. Uyda xotiningiz qaramaydimi deyman sizga? Yo, qaraydi. Endi balki ko'rmagan bo'lsa kerak-da. Ozgina dog' bo'lib qopti. Ammo butlaringizdan. Menga tashlab ketsangiz, o'zim chiroyli qilib yuvib berardim. O'tgan safar to'lab bergan kvartirani vaqti kelib qoldi gani. Ha ha ha. To'layman, to'layman. Yana boshqa kamchiliklaring yo'q? Mani kamchiligim sizda. Unutdik. He, rahmat. Unutdik. Bugun vaqtingiz bormi? Bugun deyarli bor. Agar bugun vaqtingiz bo'lsa, men uyga shirin shirin ovqatlar, taomlar, siz yaxshi ko'radigan shirinliklarni pishirib qo'ymoqchi edim. Agar vaqtingiz bo'lsa, ko'ryapman. Anchadan buyon kayfiyatingiz yo'q. Nastroyingiz yo'q. Keling, unda bugun mehmon qilayman sizni. U bu narsa bo'lmaydi. Endi boridan harakat qilarman. Hamida, bo'lmasa men senga breksun beraman. Uyga bozorlik qilgan, haqiqatdan ham juda ham bir shu kunlarda tushkunlikda yuribman. Nima qilishga boshim qotib turibdi. Hozir ko'p narsani gaplashadigan ham gaplarimiz bor. Sen endi o'zingga qarab yurasan. Chiroylisan. Bilasanmi, agar endi to'g'ri kelib qolsa-da, agar bir-birimiz bilan haqiqatdan ham yashab keta olishimizga ko'zimiz yetsa, o'ying bor baribir. To'g'rimi? Ha. O'ying nima derkan? Oyim, oyim hech narsa demaydilar. O'zgina qaysarlik qilishlari mumkin. Ayollarning ko'nglini topish oson-ku. Oyjonimga gulmi? Yo'q. Birlan sovg'a qilsam bo'lardi menimcha. Ichimcha aytib qo'ydim-ku. Ha, ayollar, ayollar tillo desa. Endi siz yaxshi joyda ishlashingizni, yaxshi joydan daromad kelishini, mana ertaga oilamizni eplab ketishingizni biladilar.
Hammasini aytgan mısan? Aytganman. Ha yaxshi. Ha bitta brilliant bo'lsa, tillo. Tillomi? Brilliant alohida. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, agar shu bilan ko'nglini olish imkoniyati bo'lsa, bo'ladi. Keyin Hamida, sen qiz bo'lasan. İkinci xotin bo'lishingga rozi bo'larmikin? Ming brilliant olib borganing bilan baribir farzand farzand-ku, to'g'rimi? Tilloga almashmaydi. Rozi bo'larmikinlar? O'zim ko'ndiraman. Chunki men hayotimda sizdan boshqa hech kimni ko'ra olmayman. Odamni eritib yuborasan deyin. Agar shunaqa bo'lsa, sen hozirdan harakatingni qilaver. Chunki onani to'g'ri, men borgunimga qadar hammasini pishitib qo'ysang, o'zim xijolat bo'laman de, gapirishga. Oyimlar savdo bilan shug'ullanadilar. Ertingdan kelib qoladilar. Bir-ikki kun meni kvartiramda turib ketadilar. O'sha vaqtda gaplashib olsangiz bo'ladi. Unda menga qara. Men yaxshiroq pul beraman senga. Bozorni zo'r qilasan. Taomlarni ham cho'tki qilasan. Keyin endi hamma narsani o'zing oshirib-oshirib gapirasan-da endi. Bugungi dasturxonimiz Bunyod akaning nomidan deb aytasan. Tillo sotadigan joy bor-ku, o'sha yerga boraman. Bitta chiroyli o'sha aytganingdek brilliant olaman. Komplekt qilib olganim ma'qulroq. Ayol kishi baribir boshqacha bo'ladi-da, oldin o'shani sovg'asi bilan tug'ilgan kuningiz ekan deyman-da, aldab. Ha, voy nima, aldading meni deyman. Senga, sen indamay turaverasan, kelishdingmi? Shunda borib Bafurjon o'tirib, hammasini kelishib gaplashib olamiz. Xo'pmi? Ha, nima qilsan? Assalomu alaykum, Andijon. Yaxshi keldingizmi? Charchamasdan, yaxshi ishlab keldingizmi? Mishimonani yaxshi ishlab kelamanmi yo'qmi? Nimaga nastroyingiz yo'qmi bunda? Tinchlikmi? Men ko'chada mana shu senga qilgan ishingni orqasidan lattaga o'xshab yuraman-da, to'g'rimi? Nima deganingiz? Men bilasam ko'chada qanaqa obro' e'tiborga egaligim. Ha? Men bunaqa tushunsan, cho'tki qilib yuvgansan-da, ha? Ha, tozalab qo'ydim. Menga qara. Nima tozalab qo'yasan? Kurtkangizni? Hech narsani tozalaganing. Buni men bir dog'ini ko'rsam. Ha, ko'rdim. Dog'ini ko'rding? Lekin ertalab bu dog'i yo'q edi. Nega bu dog'i yo'q bo'ladi? Kiyib chiqib ketayotganimni ham qaramading. Kiydirib yubordim-ku, o'zim sizga dog'i yo'q edi buni. Ha, shunaqa qilib kiydirib yuborasan-da. Sen kiydirganingdan keyin bunichi suv yaxshilan. Tushundingmi? Yaxshilab yuv. Nega jahl qilaverasiz uyga kelishingiz bilan? Sanichi o'zi qiladigan ishlaring oxiriga yetib umuman yoqmayapti menga. Tushundingmi? Umuman yoqmayapti. Ko'chada yaxshi yurasiz-ku, hammaga yaxshi gapirib. Uyga kelganingizda boshqa. Senga yaxshi gap yo'q. Oldinsan, oldin mana bu ishlaringni to'g'rilab ishlab qo'ygin, tushundingmi? Ayol kishini ishini qilib qo'ygan oldin. Turishingni qara. Yuvib qo'y oldin davomda. Ha. Nima ovqat qilding o'zi? Shu siz yaxshi ko'radigan mantiq qiluvdim. Men mantiq yaxshi ko'raman. Ha, mantiq yaxshi ko'raman, tushora yaxshi ko'raman. Sen meni nima yaxshi ko'rishimni ham bilmaysan, to'g'rimi? Nima yaxshi ko'rishimni ham bilmaysan. Oyi, yana meni darrov arzonga sotib qo'ymang. Narximni ozgina oshiring, desang joyda. Sizni narsalarga uchaydigan odatingiz bor. Tavba, yüzümge saldın ya şuna. Gepirgen, gepirgen kararın. Nemede konaman? İyi, bolam. Kızı olsan, şuncası da manlamakma aldanmagan, şunca aldanamanma. Kızı kakasan, o ziyam sattıgıyla da oşap durup da. Haa, rosa sattıgıyla. Sen manı bolacanım, mana şuna gengi çıralı uylar kılışında, sen manı doğulatımsan, sen manı boyligimsan, bolam. Vay, sana man kumup koygan boyligim değil man, bolacanım. Ama şu işte kılamam mı? Vay şunca narsani qilgan, bundan keyin ham hali bilasan, vay bunaqalar hali qo'limizdan son mingta o'tadi. Vay bolajonim. Akalaringam adem bilan qolib. Mana mana kechib ketdi-da. Bo'ldi, oyi, ularni eslamang. Men bormayman-ku, oyijon. Ha, yaxshi ham sen borsan. Lekin bilasanmi, shu akalaringni şu apalarim uylaganında şunday yaxshi odamlar bilan quda bo'pti, adam.
Şimdi ezilip ketaman da bana. Buldu ya hocam, sıkılmayın. Kaçan gelemem durdu, neçe de gelemem durdu. Gelişti şekilde kaldı. Ana, geliş attı. Gittin. Ha, çıkış attı. Oye, yana da orta karar yerim, boş değil. Opkır, opkır. Adım da ben gidelim. Opkır, opkır. Assalamu alaikum. Vay valik. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. O'zim o'rgilayotgan deysizlar. Yaxshi bo'lsinlar. Assalomu alaykum. Vay valik. Assalomu alaykum. O'tiringlar, o'tiringlar. O'tiringlar. Amal. Keling. O'zim o'rgilay. O'tiringlar. Ayting. Ya o'zimdan bo'ladi. Ilohim, baxtli bo'linglar. Hamma qo'shnilar bilan qo'sha qarzim baxtli bo'lsin. Alloh akbar. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Bolalarim qanday? Qizim dasturxonda tayyorlab. Chiroyli. Oshda gurunchni ham savor olib qo'yaman. Ha. Endi opa charchamas mı siz? Siz bizdekiler akşam işlerden charchab qolmayapsiz mı? Rahmat, rahmat. Endi siz qandaysiz, bolam yaxshi. Rahmat, rahmat, rahmat. O'zim o'rgilay ilohim. Sog' bo'linglar. Sog' charchab qolmayapsizmi savdolarga? Rahmat, rahmat. Ha, endi shu boshqa tushgandi, bilasiz, boshqa tushgandi, ko'z ko'radi. Aytishadi-yu, ko'z qo'rqoq, qo'l botir. Mana endi shunga Allohni nasibasini terib yuribmiz-da. Mana men ham hozirgina yo'ldan keldim-da. Bilasiz, onajon, hali nima deydi? Qo'lim terlab ketyapti. Shuning uchun bitta narsa bermoqchi edim sizga, bir sovg'am bor edi. Voy, qiziq. Qiz o'stirganingiz uchun mana bu brilliant ko'zli zirak va mana bu uzuk. Buni lekin oling. Voy, qiziqmisiz? Nima qilardingiz? Avora bo'lib. Keling, mana narsa deydi. Oling. Voy. Yaxshi kunlarga taqib bering. Sizga yarashadi. Voy. Voy bolam, shuncha qimmat oq tilladan qildiribsiz a, bolajonim. Voy. Nima qilasiz? Bu hali holva, bu ertaga hozir bitmay qoldi. Juda bir janjallashib qolgan bola bilan. O'zi bitkizib berish kerak edi. Ertaga ertalabga Hamida, ertaga ertalabga Hamidadan berib yuboraman. Sipochkasi ham tayyor bo'ladi. Voy rahmat, bola. Voy, shuncha ovora bo'lib, men ertaga kechki tomon ketaman. Ha bo'ldi, ertalab ketqizamiz, ertalab. Aytaman, Hamida ertalabga bu bilan qo'ng'iroq. Voy, biram. Ertalabdan berib yuboraman senga. Alloh mingni bersin. Menga shuni bergan ekansa, Alloh mingni bersin, iloh. Alloh haqqi. Endi maqsadga o'tsa, yoshlarni bir boshini qo'yishtirib qo'ysak degandek. Shunga nima deysiz? Voy. Bir-birini yaxshi ko'radi. Bolam, qanaqa bo'larkin-a? Endi bu hayot. Endi qanaqangi bo'lar ekan? Şimdi daha kızım aitkenden bir yandan oylarına tutanda bolam. Kanak yendi bilardı uzlarını, oylaları kalabilirse, farzantları barakken. Endi, şimdi oylarını kalabilirse. Abla, hazır gibi paytta uzizden koruaz şerayette. Hayat koruaz. Yaman bolamaz, koruaz. Topish tutishi yaxshi. Firmalar bor, magazinlar bor. Bundan tashqari endi mayli, hamma narsani ichish endi hozirdan yaxshi emas. Bizneslari bor, savdodamiz u. Endi nima qarasa eplaydi. Yomon tomoni yaxshi-yu. Endi yana bitta sirni aytib qo'yaman. Xotindan sal yolchimagan. Ertalab chiqib ketishlari, yeyishi, turishi, men ko'rsa dasmomlanmagan ko'ylaklar. Qizingizni bittada ko'rib yaxshi ko'rib qo'yaman. Mayli, o'rta endi aytib qo'yish kerak-da. Yo, endi u ayollar nima der ekan? Nega siz meni o'zim ham ayolman deb bo'lam? Ha, qushdi ham ini buzilmasin degan. Hozir mana shu onajon, u tomondan xavotir olmang. Voy bolam. Qizingiz bilan gaplashganmiz. Hammasi yaxshi. Men bu kvartirada unaqa ko'p turilmaydi. Bo'tin chiqib ketadi, men aytganman unga. To'y bo'lsin, to'ydan keyin uyli bo'ladi, joyli bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Opa, xotira berdim o'zim, yig'latmayman. Yo'q, bilaman, shuning uchun ko'zidan yosh oqizmasiz bo'ldi. Onajon, umuman ko'zidan yosh oqizmayman. Rahmat. Chunki tarbiya ham juda chiroyli bergansiz. Bolajonim, sizga ishonaman. Bo'ldi, bo'ldi, ona. O'g'lim, qizimiz sizga ishonadi. Albatta. Sizlarni Allohga topshirdim. Bo'lmanajon. Sizlar baxtli bo'lsanglar, men baxtliman. Bizga ruxsat, bir duo qilsangiz. Yo, hozir dasturxonga yuringlar. Dasturxon. Ha, oshim tayyor, yuringlar. Yuringlar. Mayli, mayli, mayli. Shu fotoni qo'ying. Yuring, yuring, yuring. Rahmat bolalarim. Yuringlar, bolalarim. Nimaga chaqirding? Tinchlikmi? Rosa yuzlaring ham xorg'in, charchagansan.
Ko'ling ham yorishmay turganga o'xshaydi. Tinchlik emasdi, opa. Nima bo'ldi? Erdan yonchimabman-da. Voy, bir yaxshi edi-yu kuyovim. Yaxshi edilar, bilmadim. Oxirgi paytda juda ham o'zgarib qoldilar kuyovingiz. Tinchligimi nima bo'ldi? Kun yo'q, har kuni janjal uyda. Nima qilsam ham yoqmayman, opa. Mantini yaxshi ko'rardilar. Mantiqi bersam, men mantini yomon ko'raman dedilar. Uchchivara yaxshi ko'rardi. Shunaqa shirin mantilar qilib berardingmi? Nima bo'pti kuyovim? Oxirgi paytda juda ham o'zgarib qolganlar, opa. Tushunmayman nima qilishi. Nima bo'ldi ularga? Ko'ngliga yaxshi qaramayotgandirsin, yaxshi ko'rayapsan. Yo'l topolmayapman, hech qanaqasi yo'q, opa. Kelganda yaxshi kutib olyapsan, axir. Yaxshi kutib olib, yaxshi gapirib, kutib olsam, jahl qilarlar sirasi. Menga qara. Ko'chada bu kim topolmadimikan? Bilmadim, opa, lekin telegramlarini ko'rdim, ana kuni telefonlarida ko'rsam qizlar bilan yozishganlar-da, opa, men o'zim erim shunaqami deb men o'zim ishonib qoldim. Lekin hayotda unaqa emaslar, menga unaqa muomala qilmaysizlar. Yaxshi gapirgan, topolgandir-da. Bilmasam. Siz keyin ana telefon tutmadingmi yana? Ayol kishiga yozgan ekanmi? Ayol kishiga. Qizdi dedi, opa, o'tirsam ham, tursam ham yoqmayapman. Endi nima qilar ekanmiz? Bilmasam, boshim qotib qoldi. Tinch emas. Uyimiz umuman tinch emas. Gapiramasanda. Omen. Bugun nima sababdan yana yig'ildi endi bu? Ha, ana. Endi gap ochdi. Endi sal, ha, seriozni. Aytvaringmi qolgan? Kim? Nima ish boshlab qo'yibdi? Men bekorga chaqirganim yo'q. Hozir o'zdan istamiz. Xo'p. Gap shundayki, ha. Xullas, uylanmoqchiman. O'z bor edi-ku o'zi. Uylanyasan o'zi. Ha? Yana uylanmoqchiman. Qara qanday bo'ladi? Qatdan topding yo'q qizni endi. Xullas, Nayt, mana bitta yolg'iz qiz. Yolg'iz qiz. Ha. Onasi bilan turadi. Ajrashganmi? Yo'q, qiz bola. Yerga tegmagan hali. Yerga tegmagan hali. Ha, turmushga chiqmagan. Xullas kalom, onasi bilan yashaydi. Onasi soda qilib, yoqib-yoqib borib kelib yuradi. Endi to'g'risini aytsam, topish uchun bilasizlar. Ya, ha, kecha kuni borib ko'rishib keldim onasi bilan. Gaplashdim, o'tirdim. O'zim oldin rostmani o'yladim. To'g'risi, to'g'rimi? Ha. Rostmani o'ylab, shu uylansam yaxshi bo'ladimi yoki bo'lmaydimi deb rosa o'ylab ko'rdim. Lekin bitta qarorga keldim. Ha, qarang do'stim. O'zi ayoling o'zi yaxshi ayol bo'lsa, yana ikkinchisiga uylanish bu to'g'ri kelmaydi-ku. To'g'ri. Sizlar sevib qolsanglar, choy ol, choy ol. Sizlar sevib qolsanglar, Muzo ikkinchisiga uylanib ketasizlar-da, har bir narsa sizlarda bo'lmadi, menda bo'lmadi, mana bunda bo'lmadi, lekin bunda bo'ldi. Ya xullas kalom, gap tamom. Sen o'tiribsizmi yana telefoningizda o'ynab? Ha, nima qildi? Badan tarbiyada ko'ryapman. Ha, avzoyingiz buzuq. Men har doim shunaqaman. Ay, bizdanmi? Ana hech bunaqa holatda ko'rmaganman-da. Hozir men asl yuzimni ko'rasiz-da. Asl yuzingiz shunaqami sizda? Nima qildi? Yanishasiz qildi. Nega? Qani mashinani keldi? Ixlosa mashinani keldi. Menga mashina olib beraman deydingiz-ku? Ana mali bo'lganman-ku. Menga qanaqa deb so'rayapman? O'sha senga. Ana uyi nomingga o'tkazdim. Ano yenge olgan uyimizni. Endi buni nomingga o'tkazaman. Bo'ldi. Nima kerak bu? Bugun boshqa tarafing bilan turdingmi? Men har doim shunaqaman-ku. Shunaqaman deyurmagan. Baya qara, undan ko'ra ana kiyim kechaklaringni yig'ishtir. Bo'ldi, bu kvartirani egasiga beraylik, yangi uyga ko'chamiz. Qanaqa kvartira? Bu oyjonimning nomida-ku. Mana bu kvartira emasmi? Yo'q, albatta. Birov nomida edi. Bu oyjonimning nomida. Sanlar tushunmadim. Men shunchadan beri kimga pul to'lab kelyapman hozir? Menga to'ladingiz. Begonaga to'lamadingiz-ku har holda. Men sizni ana Lallayga xotiningiz emasmi-ku? Tushunmadim. Umuman boshqacha edingku Hamida.
Mahar doğum için ne kabuk yap? Yok, sen başka çeydin. Birden iki uzgarıp kaldın mı? Ha, hazır. Tülüm... Şimdi bu dükkanı mıyım oğlum? Birin kaldım mı? Narsalarımı apışıp gitişim gerek hiç bulmasa. Kaysa narsalardı? Kim lan? Apışıp oyken narsız var mı dedi? Yok. Mane narsam ki o. Özümü dükkanım ki. Sizge meyli hop, soğuda kılıp durayım deyip en yakışı caydaki dükkanımı verdim. Uyuyo verdim. Namizgi utkızırı ben verdim şu uyuyu. Elbette bu uylar Allah kaçan mane namında buluş gerekti. Nasıl babladılar yani? Tıllar yani bitti kıvı alıp rasvayımı çıkardılar yani. Vay, nemege siz rasva bulasın da? Ben hayran kalıyım ben de. Hop, bitti o şey kvartirada turup dedim o uzizi uyuyacak yani. Şunca aydan beri 300 dolardan tolabildim sizge. Kvartirada, doğru mu? Hı-hı. Turuşuza karayın. Hı-hı. Sen hiç oldu uyalayın. Menge karar. Ne mani tolayım ben? Nemege mani uyalayın da uğrasan. Nemege ben uyalışım gerek? Nemeden ben uyalışım gerek? Uyalayın. Ben uyalaydığın aşkıma gelmem. Sen uyalaydığın aşkı gelsen, hatının üstüge, gül diye hatının üstüge, bana kızımı yolda azdırıp, yakış görme deyip, ayağını tekide yatıp alıp, şimdi ben kendime uğratasan, cüce hırs. Sen sıramayın birinciden, yaptı mı? Sen sıramayın. Hemen arsanı cüceyi koyup koydum. Kımmat. Haklı Kızınızı özü üçretken, bana şu yölge kırgızdırken, ben bile özü tanıştırgenim özü sizi, doğru mu? Bana hemen arasımda egelik kalıp durup, şimdi dokonlarım benim yapışıya düştüyüz. Verdim ki dokon, toymuyuz mu? Sizi kızınız toymuyuz mu? Acab olsun. Brilliantlerini onamda abarmakken, brilliantlerini sizge op gitmen uşak günü. Acab olsun, bundan batlar bugün. Özü bilodum, ben sana kızımda asıldı beydudum mu? Hemen onu başıda bulup durgen, planlarını kılıp doğrulup durgen sizi. Doğru mu? Acayip olsun. Ben karayım. Kere bu saçı dükkanını buzup buzayım atışıp getirmem. Şimdi izin mi? Kur'an. Bu benim namımda iki dükkanlar. Ben karasın. Sen söylemeyin. Barayım ben sizden şimdi yok mu? Otur. Ben etki. Otgeyini bas ol. Sen beni bilesen mi kimliği mi? Kere bu saçı. Kimsiz? Bitti bana şu yer duyurge şeytansız de. Ben karayım. Onu zalim. Ümmet tekmeyin ben. Ucur avaz yine. Ben karayım. Kere bu saçı. Turmadan çıkmaydıken koyamam. Sen beni kimdi böyle bassan? Sendeki şeytanlardan, sendeki ajdarhalardan, cadigarlardan Kudanı öz saklasın, baktı mı? Ay endi bildin mi? Mana buna şuna kengide. Vay mazaklaman da, bana şimdi mani işlerim bitkeni de şuna ka mazaklaman. Gül de hatan intirip, ikide bale intirip. İlaşar mı din bana balemge? Ana şuna ka sallardı cezayın şu boladı. Bilip koygen. Dükkanını hem namımda utkızı bugün ben. Tavarlarını hamasını ben köyle bugün ben. Yer kutar, bürgeni giyem rahmet digen. Sendekiler
odam podam masallar. Bilganingni qil, tushundingmi? Ana shunaqa. E bore. Voy bore. Adasi? Choy quyurmi? Ha, yaxshimisan? Yo'q, yo'q, choy ichar turmas. Ke, o'tir. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Iltimos, meni kechir. Nimaiki yomon gap bo'lsa, hammasini gapirdim. Hammasiga chidadingda. O'zingdan yaxshisi yo'q ekan. Iltimos, kechir. Juda ham kamsitib tashladim seni. Hozir shunaqangi bir dunyoga sig'may ketyapmanki, avvalambor senga o'tkazganlarim, senga yetkazganlarim juda ham bir kurakda turib bo'lmaydigan gaplar. Eslasam o'zimdan o'zim nafratlanib ketyapman. Shunday bir yaxshi ayolligingni mana endi tushunib bilib turibman-da. Inson shunaqa ekanda, boshi taq etmaguncha, bir joyga urilmaguncha yonidagi insonlarni qadriga yetmas ekan. Qanday aytsam ekan? Bilsam, senga bir gapni aytmagandim. Aytmay qo'yavering. Hammasidan xabarim bor. Nimadan xabaring bor? Ustimga uylanib olganingizdan xabarim bor. Qayerdan bilding buni? Bilaman, hammasini bilaman. Siz uchun faqat bolalarimiz uchun yashadim. Siz bilan faqat shuning uchun yashadim. Onam uylariga sig'mayman. Onam o'tib ketgandi. Keliyim yo'llarda o'tira olmas edim. O'z uyimga o'zim sig'mayman. Shuning uchun siz bilan hammasiga chidab yashadim. Onasi. Adashmagan banda bormi? Hammasi ham adashadi. Bilmayman. O'zimdan o'zim topganimga havolanib ketdimmi? Yaxshi topyapman-ku dedimmi? Yoki ko'zim ko'r bo'ldimi? Har bitta qiladigan ishlaring ham xuddi bir xatoga o'xshab tuyuldi-da. Lekin bilardim, bir kuni kelib mana shunaqa kechirim so'rashingizni bilardim. Onasi kechirgan. Iltimos. Sendan boshqa baribir tushunadiganim dard yashim yo'q ekan. Agar hozir shu bilasanmi, boshimga juda ham katta bir tashvish tushib qoldi. Nima qilishni bilmayapman. Iltimos yordamchim bo'lgan. Onamga aytsam, bilasan, mazalari yo'q. Balkim hammasi yaxshi bo'lib ketsa, tezroq mana shu mashmashalardan qutulsam, balki bu yoqqa hamma aytganlaring bo'ladi. Qilaman hammasi. Onasi bir yomon ayolning xilasiga tushdim-da. Hozir agar hozirgi paytda yordam bermasang, men bosh berib ko'chaga kirib qoldim. Nima qilishni bilmayapman. Haligi do'konlarni ham yarmini sotganman. Bitta do'kon qolgandi. Senga aytmasdan yangi qurgan uchastkamizni ham sotganman. Hali bundan ham yaxshilarini quramiz. Bilasanmi, onasi, shu oxirgi do'konimdagi kiyimlarni qarzga olganman. Juda ham katta qarzga olganman. Ular qimmat kiyimlar. Ularni uyga olib kelib qo'ymasam bo'lmaydi. Nima bo'ldi o'zi? Buni Bahorjon aytib beraman. Hozir juda tez borib olib kelmasam bo'lmaydi. Nima deysan, olib kelsam hammasini hisob kitobini qilishga yordam qo'rasanmi? Olib keling bo'lmasa. Nimani kutib o'tiribsiz? Tezroq olib kelish kerak bo'lsa, olib keling. Rahmat. Rahmat onasi. Meni tushunganing uchun rahmat.
ming bor uzr so'rayman. Onajonisi, meni kechiring.